10 500 koylik mashina 500 koy paysini berib 15 ming koyga haydab oldiganlar uchur qilinglar. 2015 12 ayning mashinasi. Shingyan bo'yicha 12 oygacha bor. Hamda SUV mashina oladim. O'z pokiz ishonchli mashina oladim. Ayolim права ga ayolim mashina bermoqchi edim. Yoki iqtisodim sal tuvanda 5 yil xotirjam haydab tug'dak. Hamda chiroyli mashina bo'lsa olsam bo'ldi, Miraljon deganlar uchur qilsangiz bo'ldi. Zhonghua Vision davlatimizning mashinasi. Haylansa 1.5 L motor chiqadi, may sarfiyat bek tuvan. Mashina har qanday jihatdan, har qanday turdoshqa sifat kafolati bilan boshini bilan birma 11 ming koy xiliq puli 10 500 koy dashmi saldoq 500 koy foydali emas to'g'ri ko'rsanglar. Kirasi 2000 koy chiqadi ajma. Mashina bek pokiz. iPad ekran bor, ichi xeynishi chiqqan. Va eshikni siyacharnikdek mayanda ichildi o'taqa. Ko'rsangiz bo'ldi. Mana deganni o'zi 5 pasak bo'larjimi? 5 mashina besyapmiz ko'rsatda. 3 xil emas, 30 xil tekshirib olsangiz bo'ldi. Urib so'qilaq almash yo'q, sudqaga o'tko'ga avval yo'q. Mashina avval yaxshi. Quoqing buchisi bor, zamaski chiqmaydi ajma. Bizim urib so'qalgan, sudqagan, kis bo'lib etgan narsani olmaymiz. Bizim pulni sizdek tas topmaymiz turdoshlar. Ejrimiz uchun 6 raqamni yo'llab, jurgan aymay bilsam qo'llab qo'ygaysizlar. Gunju qilmaganlar gunju qilib olasizlar. Rahmat.